Assalomu alaykum hammalarga. Xo'p, xudo xolasa mana keyingi zakazlarimizni ham uстановкаларni qilib tayyor qilib oldik. Xo'p, xudo xolasa bu yerda 4 dona 2 qanotli eshigimiz, 3 dona rom tayyor qilib, xudo xolasa mana o'rnatib bo'ldik. Xo'p, hozir sizlarga buni narxi, eshik romlarning razmeri, puli hammasini tushuntirib o'taman. Hozir eshiklarimizni bir chekkadan syomka qilib olib beraman, keyin hamma ma'lumotini tushuntiraman. Xo'p, bu yerda 4 dona 2 qanotli eshigimiz bor, 3 ta romimiz bor. Xo'p, mana. Uyimiz ham koridorli uy. Mana shunaqa joylarga MDFlar juda zo'r aytadi. Rangini ham Akifani rangiga moslab bering dedi, xudo xolasa rangiga bir xil qilib moslab berdik. Xo'p, endi bo'lmasa bularni ma'lumotini bersak. Eshigimizni razmeri eni 1.10, balandligi 2.40, uchovi bir xil razmerda. Bu yoqdagi bitta eshigimiz polda turganligi uchun eni 1.10, balandligi 2.20 qilib yasab berdik. Xo'p, derazamiz razmeri bo'yi 1.60, eniga 1.40 lik romimiz. Xo'p, bu romlarimiz o'rtadagi ko'zi ochiladi, oshim-oshiq zavirkalari hammasi qo'yilgan. Eshiklarimizni kirib chiqish o'ng bo'shligi uchun o'zimiz kelib o'lchaganda o'ng, chap qilib mana zamoylarini moslab tayyor qilib berdik. Xo'p, bu eshik romlarimizni o'zimizni Andijonda Paxtavodini Uyg'ur degan mahallasiga o'rnatib berdik. Bu uyda egasi Ulug'bek akamiz internetda o'zim YouTube kanalimdan shunaqa eshiklarni ko'rgan. Zakaz berdi, menga razmerlarini tashadi, hisoblab berdim. Pulini kelishdik, ish boshlashdan oldin kelib o'zimiz o'lchab, chiroyli tushadigan qilib yasab berdik. Mana olib kelib o'rnatib beryapmiz. Xo'p, endi eshiklarimiz to'g'ri ma'lumot beradigan bo'lsam, eshigimizni MDFimizni qalinligi 0.8. 0.8 MDFda bo'lgan, 0.8 bu qalinligi. Xo'p, shunda rekalari bilan tirsangan holatda eshigimizni qalinligi 4.5 sm ga tayyor bo'lgan. Korobkalari o'ngga 4.5 sm lik korobka. Bu eshigimiz baquvvat, ancha og'ir chiqqan. Shuni ko'tarib berish uchun shunaqa baquvvat qilib qilingan. Xo'p, laklar glansiy lak sepilgan. Eshigimiz oynaga bu yerga gulli solganmiz. Tepaga yorug' yaxshi berish uchun sidon. Oynani ham solganda germetika bilan solganmiz. Bu ham o'zimizni ichida, ushlar ichida qilib berganmiz. Xo'p, ham kamiga buni shumka qilib mana rezinkalar qo'yib berganmiz. Mana yopilganda ovoziga e'tibor beringlar. Shu holatda yopiladi. Zamok ham millionli sinaqda yaxshi zamok, miyaqki, buni ichidagi mayda detali serdechnisigacha temir bo'ladi. Pishiq zamok. Qatirganda shurmoq emas, gayka boltgacha qatiramiz. Hozir sizlarga buni orqa tomonlarini ham olib beraman. Xo'p, bu eshigimizni mana orqa tarafi. Hozir ozgina chang. Xo'p, mana o'rnatilganda eshiklarimizning kelgan liniyalari tiniq holatda o'zimiz o'rnatib berdik. Xo'p, penalari ham bir xilda 1 sm dan yeydigan qilib cho'tka qilib o'lchaganmiz. Penadan tashqari yana podvesdan qo'shib qatirib berganmiz, eshik mustahkam bo'lishi uchun. Shpangeletini mana o'yma ichiga o'yib qo'yamiz, chunki mana orqa tomoni tekis chiroyli turishi uchun. Xo'p, endi derazamizda podokomniklari ham bor. Hozir bularni ham olib beraman, ko'rasizlar. Xo'p, bunimiz ham ichkariga o'ngga to'rgan uchun ichkari o'ng tomonga moslab berdik. Xo'p, derazamizni mana podokomniklarni hozir chiqarib beraman. Mana. Qaranglar mana, qanaqa akkuratni chiroyli turadi. Hatto bular oddiy chekadagi plastmassalarga solib berib, cho'tka qilib berganmiz. Xo'p, romimiz ruchkasi. E'tibor berasizlar. Oshim-oshig'i gayki bo'lmas, eshikda oshim-oshig'idan qo'yilgan. Derazamiz ochilish holati. Hop. Podokomniklari bilan birga o'zimiz shuni olib kelib, uстановка qilib, mana shu yerdan aralab, solib tayyor qilib berganmiz. Shuni shu narxi ichida. Xo'p, eshigimiz yopilishlari. Xo'p, endi pulga keladigan bo'lsak, eshiklarimizni metr kvadrati 800 ming so'mdan. Shunda bir dona eshigimiz 2 million so'm, 2 million 200 ming so'm atrofida chiqyapti, razmerlariga qarab. Hozir bu yerda 4 ta 2 qanotli eshik, 3 dona romimiz bor. Puli 13 million 600 ming so'mga. Podokomniklari shu razmerda olib kelib yasab o'rnatib berish, hamma narsasi oynalarga davr, yo'l kirasiga davr ichida bo'ldi. Endi MDFlarimizning ranglari, fasonlari ko'p. Uylarda fasoniga, rangiga qarab tanlaysiz, inshaalloh. Razmerni bersanglar, narxini chiqarib beraman. Kelish bo'lsa, borib o'lchab, sizlarga ham inshaalloh qilib bera olamiz.
Xo'p, yana boshqa ma'lumotlar berolmagan bo'lsak, aloqaga chiqa olasizlar. Nomerim 99 607 69 00. Telegram, WhatsApp, imo bor. Bemalol aloqaga chiqib bog'lana olasizlar. Xudo xolasa har kuni telefonimiz yonib, hozir ro'zamiz boshlandi. Endi tarovehda bo'lib qolamiz. Kunduzi bemalol bog'lansanglar bo'laveradi yoki tarovadan keyin. Xo'p, bu razmerimiz standartdan ancha katta bo'lgan. Agar sizlar eshita olmaylar, standartdan kichikroq shu razmerda kichkina bo'lsa, puli yana ham arzon bo'lib ketaveradi. Bu yog'ini razmeriga qarab hisoblab beramiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha tushuntirdik. Hammalarga rahmat. Sizlarda ham uylarga xudo xolasa shunaqa chiroyli eshiklar nasib qilsin. Shunaqa chiroyli uylar solinglar. Mana u har qanday uyda mana interyeriga ham, patologlarga ham tushoradigan fasonlar. Hammalarga rahmat, salomat bo'linglar. Kuzatishda davom etinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Hali bundan chiroyli turli-tuman eshiklar bor. Xudo xolasa bitta-bitta hammasini syomkasini qo'yamiz. Hammalarga rahmat, salomat bo'linglar.